19-nji mavzuga ötämiz. Musulmonlar orasida xizmat qilishning asosiy qonun qoidalari. Buning uchun biz sizlar bilan birga muqaddas kitobga murojaat qilamiz. 1-Petrus 3-bob. Butun bobni o'qimaymiz, lekin mana shu bobdagi oyatlarga murojaat qilamiz. Va ayrim fikrlarimni bayon qilaman. Musulmonlar orasida xizmat qilishni xohlagan insonning jamoati qanday fazilatlarga ega bo'lishi kerakligini ko'rib chiqamiz. Chunki musulmonlar orasida guvohlik berishni xohlasa, shu yerda yana bitta narsa. Mavzumuzni yaxshi o'zlashtirish uchun mana bu kitobdan 14-bobni o'qiysiz va mana bu kitobdan esa 24-bob munozara kitobidan. Birinchi qoidani 1-Petrus 3-bobning 8-oyatida ko'ramiz. Xullas, o'zaro hamfikr, hamdard bo'linglar, bir-biringizni birodarlarcha sevinglar. Men tushunaman, men bilaman. Masihiy harakatlari va musulmonlar bunga ko'pincha to'xtaladi. Hozir sizlarga ularga nima deyishimni aytaman. Bizga bu xilma-xillik yoqadi. Biz xursandmiz buning uchun. Xabarning boyligi. Lekin bu xilma-xillik bizni bo'linishga olib keladigan bo'lsa, bu holda Injil buziladi. Bizning xizmatimiz muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Men sizlarning oralaringizda mehmonman. Va agar nimadir noto'g'ri aytsam, xatosam, meni kechiringlar. Misol qilib shuni aytsam bo'ladi. Mening fikrimcha, protestant mazhabidagilar pravoslav davlatidagi pravoslavlar bilan birgalikda munosabatda bo'lishi kerak. Men Litvada yashaganimda, bizning atrofimizda musulmonlar yo'q edi. Dunyoviy davlat, men Litva masihiy kollejda dars berardim, ishlardim. Bir marta men pravoslav arxiyepiskopi bilan birgalikda uchrashdim, bir-birimiz bilan munosabat qurdik. Shu yerda yana bitta narsa, pravoslav taqsiri bizning talabalar oldida namoyish qildi. Yoxuda studentlar menga aytardi, jamoat juda ham ajralib ketgan, bo'linib ketgan deganda, men ularga aytaman, to'g'ri, biz xilma-xilmiz, lekin bir-birimizni hurmat qilishga harakat qilamiz. Shaxsan o'zim pravoslav arxiyepiskopi bilan bir necha bora uchrashganman. Maqsadim ular bilan munosabat qurish va bu munosabatlar, bu uchrashuvlar juda ham foydali bo'lgan biz uchun. Biz uchun Iso Masih Rabbimiz, hammamiz uchun muqaddas ruh bizning oramizda ishlaydi va biz bir birimiz bilan munosabatda bo'lishimiz kerak va bu bizlar uchun juda ham foydali bo'ladi. Xullas, hamfikr bo'linglar, hamdard bo'linglar. Agar buni mahalliy jamoatga olib keladigan bo'lsak, agar jamoat ichida odamlar bir-biri bilan yaxshi munosabatda bo'lmasa, u qanday qilib muqaddas ruh bu jamoat ichida ishlaydi? Agar siz missioner guruhining asosi bo'lsangiz va guruhda birdamlik bo'lmasa, u yerda muqaddas ruh ishlamaydi. Xullas, biz tavba qilib hamfikr bo'lishimiz kerak. Mana shu Xavoriy Butrus aytayotgan birinchi fikr. And then he goes on in verse 8 to say also. Davom etib 8-oyatda yana nima deydi? Qaranglar. Hamdard bo'linglar bir-biringizni, birodarlarcha sevinglar, bir-biringizga mehr-shafqatli va kamtar bo'linglar. Biz gohida mana shu kamtarlikni yodimizdan chiqarib qo'yamiz. I know my sins are forgiven, but you don't know that. Gohida biz aytamiz, bizning gunohlarimiz kechirilganligini men bilaman, lekin sen bilmaysan-ku buni. Bu yerda qanaqa bu kamtarlik? Agar mening gunohlarim faqatgina inoyat orqali kechirilgan bo'lsa, buning uchun men hech qanday kuch harakat qilmagan bo'lsam, bu qanday bu kamtarlik? Biz e'tiqodimiz haqida guvohlik berganimizda, Iso Masih hayotimizda nima qilgani haqida gapirganimizda, buyuk kamtarlik va xursandchilik bilan gapiramiz. Men bunga loyiq emas edim, lekin Xudo meni kechirdi va men minnatdorman buning uchun. Va biz guvohlik berganimizda kamtarlik bilan guvohlik beramiz. Bu inoyat haqida insonlarga guvohlik berishga biz intilamiz. Xavoriy Pavlos Efesliklarga shunday degan: hattoki biz qiladigan yaxshiliklar ham Isoning inoyati orqali qilinadi. Shuning uchun kamtar bo'linglar. 9-oyatga keldik. Yomonlikka yomonlik, haqoratga haqorat bilan javob qaytarmanglar, aksincha duoyi xayr qilinglar, chunki o'zlaringiz ham xayr baraka olish uchun da'vat
yetilgansizlar. Sizni quvg'in qilganlarni duo qiling. Bundan bir necha yil oldin Tojikistonda masihiy cho'ponni bir musulmon otib o'ldirganda, ertalabki yig'ilishdan keyin o'sha kunning o'zida kechqurun uning ayoli milliy teleradio kanaldan chiqib, men qotilni Iso Masih nomi bilan kechirdim va duo qilaman dedi. Va mana shu guvohlik butun mamlakatga tarqaldi. To'g'ri, albatta uni hukm qilishadi, lekin bu ayol qalbida tinchlik bor, kechirim bor. Quvg'in qilayotganlarni duo qilinglar. Men yuqorida sizlarga Indoneziyadagi meni xizmatim haqida gapirib berdim. Ziddiyatlar oqibatida mamlakat yemirilgan, ayniqsa 1998 yillar mana shu ziddiyatlar juda ham avj oldi. Musulmonlarning hammasi emas, musulmonlarning asosiy qismi tinchliksevar va ular oddiy xalq, lekin musulmonlar ichida boshqa bir yo'nalish bor. Bu yo'nalishning nomi Hizbulloh. Bu Livandagi Hizbulloh emas, bu Indoneziyadagi Hizbulloh. Ular masihiy jamoatlarni yoqib, vayron qilar edi. Ular bilan til topish umuman imkonsiz edi, lekin mana shu yosh cho'pon Hizbulloning boshlig'i generalining oldiga keldi, uning eshigini taqillatdi. Eshik ortidan sen kimsan deb so'radi. Sen agar masihiy bo'lsang, undan boshingdan umidingni uz dedi. Bunga javoban o'sha cho'pon, yosh cho'pon aytdi: men sizdan iltifot so'rab keldim. Agar imkon bo'lsa, siz bilan bir piyola choy ichmoqchi edim, dedi. Va u 2 yil davomida muntazam kelib turdi. Keyin mana shu yosh cho'pon generalni o'zining askarlari bilan birgalikda taklif qildi. U taklif qilgan joy o'sha rayonda asosan musulmonlar yashar edi. Lekin mana shu musulmonlar yashagan joyda sunami bo'lgan edi va sunami hamma joyni buzib ketgan edi. Masihiylar esa mana shuni qayta tiklashda yordam berayotgan edi. Bu musulmonlarning gohilari masihiy jamoatlarni vayron qilgan edi. Lekin uni tiklashda masihiylar ishtirok etayotgan edi. Va Hizbulloni taklif qilishdi ular. Masihiylar va Hizbulloh o'zining askarlari bilan birgalikda bashar qilishdi va o'sha general, masihiy bo'lsang boshingni umidingni uz degan general bilan mana shu cho'pon bitta xonada 2 hafta yashashdi. Bir kuni kechqurun dasturxon boshida general ko'ziga yosh oldi va u aytdi: men yig'lashimning sababi siz qilgan ishlaringizdir. Biz sizlarga shuncha yomonlik qildik, lekin o'rniga sizlar bizga sevgi bilan qaytaryapsizlar, dedi. Haqiqatdan general hayratda edi. Men yuqorida ham aytdim qanday qilib u general bilan men gaplashganim haqida va mana shu cho'pon u generalni yelkasini qoqib qo'ygani haqida. General ko'ziga yosh olgan edi, chunki aynan mana shu kitob musulmonlar va masihiylar qanday munosabatda bo'lishi kerakligini ko'rsatadi. Adovat bilan emas, balki hurmat bilan. Hozir Indoneziyada Yan vodiysida biron bir uning yordamchisi jamoatga olov qo'ymoqchi bo'lsa, shu vaqtning o'zida cho'ponga telefon qiladi va aytadi: keling, mana shu olov yonib ketmasdan uni o'chiraylik, deydi. Men undan so'radim: qanday bunday muvaffaqiyatga erishding, deb. U aytdi: bu yerda faqat choy va muqaddas ruhning ishi bor, dedi. Muqaddas ruh bizlarni munosabat qurishga undaydi. Dushmanlaringiz uchun duo qiling. Og'zingni egir gapdan tiy. Ko'pincha biz musulmonlar bilan suhbatlashganimizda bir-birimiz haqimizda yomon gap gapirishga o'zimiz yo'l qo'yamiz. Men umid qilamanki, mana shu seminar davomida men dilimda egri gapdan tiydim. Xudoning inoyati bilan, albatta. Men sizlarga va meni eshitayotgan musulmon birodarlarimizga aytmoqchiman: agar men islom haqida biron bir narsani noto'g'ri aytgan bo'lsam, iltimos, meni kechiringlar va menga xat yozinglar. Chunki men bu ta'limotga juda ham jiddiy qarayman va men birodarlarim musulmonlar haqida noto'g'ri gapirishni, egri gapirishni xohlamayman. Og'zimdan faqat to'g'ri gap chiqishini xohlayman. To'g'ri, hamma narsa ham islom dinida to'g'ri emas. Gohida u yerda yomonliklar bor. Lekin masihiy dinida ham yomon narsalar bor.
Lekin eng avvalo kelinglar faqat yaxshi narsalar haqida gaplashaylik. Kelinglar, olovni o'chirishga harakat qilaylik. Yoqishga emas, alangalanishga emas. Og'zingizni egri gapdan tiying. Munosabat quring. Bir-biringizga ishonch o'rnating. 11-chi oyat. Yomonlikdan qochib yaxshilik qilsin. Tinchlikni qidirib, uning payida bo'lsin. In Kosovo there has been a horrible war, as you know. Bilasizlar, between the Muslims and the juda ham dahshatli urush bo'lgan. And the Serbian Christians. U yerda kosovalik musulmonlar va serbiyalik masihiylar o'rtasida jang bo'lgan. Jang juda ham dahshatli tarzda bo'lgan. Bunga boshqa so'z tanlab bo'lmaydi. Haqiqatan juda ham dahshatli. The cross in those wars became a sign of violence. Hojning ramzi musulmonlarni yo'q qilish, musulmonlarga jang qilish ramziga aylandi. To'g'ri, hozir jang urush tugagan va mamlakat qayta tiklanmoqda. Yashash uchun imkoniyat hammaga berilmoqda. Katoliklar uchun, musulmonlar uchun, hattoki xushxabarchi masihiylar uchun ham. To'g'ri, ular uchun ham imkoniyatlar ochilgan yashash uchun. Chunki masihiylar mana shu jang davomida katta xizmat qildi. Ularning xizmatlari orqali musulmonlar islomni tashlab, Iso Masihni qabul qildi. Hattoki katta bir jamoat tashkil bo'ldi. Qanday qilib shu yaralangan qalblarga, xalqlarga tinchlik olib kelish mumkin? Meni Kosovoga tinchlik o'rnatish maqsadida taklif qilishdi. Albatta, men mehmon bo'lib yurga keldim va mana shu katta bir guruhning delegatsiyasining a'zosi edim. Bizni taklif qilgan birodarlarimiz o'sha davlatdagi musulmonlarning universitetiga borib, ular bilan gaplashgan. Mana David Shenk kelyapti, u juda ham musulmonlar bilan gaplashishni juda ham yaxshi ko'radi va agar sizlar xohish bo'lsa, biz sizlar bilan birgalikda suhbatlashamiz, birga uchrashamiz dedi. Hattoki u musulmonlar va masihiylar o'rtasidagi munosabatlar degan kitob yozgan deyishdi. Va bu islom universiteti rahbariyati ular xohlamadi uchrashuvda, chunki ular xohlamas edi Kosovoda masihiylar, ya'ni xushxabarchi masihiylar bo'lishini. Agar shunday munozara bo'lsa, demak xushxabarchi masihiylarni biz qo'llab-quvvatlagan bo'lamiz deb aytishdi. Shunday bo'lsa-da, ular meni kitoblarimni o'sha universitet xodimlariga tarqatgan va oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin mana shu o'qituvchilardan bittasi men bilan birgalikda suhbat qilishga tayyorman deb bizning birodarlarimizga aytgan. Faqat biz universitetning maydonida emas, balki xolis joyda uchrashishga, suhbatlashishga rozi bo'lishdi. Biz shahardagi eng katta zalga yig'ildik. Yuzga 600 kishi sig'adi. Chunki mamlakat uncha katta bo'lmasa-da, zal to'lib ketgan edi. Mamlakatning butun taraflaridan islomdagi islom imomlari, yetakchilar yig'ilgan edi. Va bizning suhbatimiz 2 soat davomida davom etdi. Men o'zim chiqishim orqali Iso Masih orqali ega bo'lgan tinchlik haqida gapirdim. Hoj yo'li haqida gapirdim. Suhbatimiz juda ham og'ir bo'ldi, shu bilan birgalikda juda ham foydali bo'ldi. Butun mamlakat gazetalari bu haqda bosib chiqdi. Mendan intervyu olganda, har kun Kosovo bo'ylab o'qiladigan islom jurnalining jurnalisti mendan savol berganda, intervyu olganda, birinchi savoli shunday bo'ldi: nimaga siz bunchalik tinchlik o'rnatishni xohlaysiz deb so'radi. Men aytdim, chunki Iso Masih meni yetaklaydi dedim. Jurnalist dedi: Iso Masih nomini tilga olmang, chunki bizniki islom jurnali dedi. Va yana savolini qaytardi menga. Iso Masih uchun oradan 9 minut intervyu olgandan keyin menga aytdi: siz 9 minut davomida faqat Iso Masih haqida gapirdingiz. Bilmadim, menga ruxsat beradimi yo'qmi buni bosib chiqarishga dedi. Ruxsat berishdi va bosib chiqdi. Markaziy jurnalning bosh sahifasida bosib chiqarishdi. Bu sahifaning nomi Iso Masih va uning tinchligi deb nomlangan edi. Buni butun mamlakat o'qidi va buning oqibatida esa masihiylar va musulmonlar harakatining yetakchilari birga munozara va munosabat qurishni boshladi. Ular birgalikda
qanday qilib somasiq yaralangan mamlakatni va yaralangan xalqlarni qanday shifo berishi haqida muzokaralar o'tkazdi, suhbatlar o'tkazishdi. Hozir musulmonlar uchun ham, masihiylar uchun ham bu mamlakatda yashashga, xizmat qilishga imkoniyatlar berilgan konstitutsiya tarafidan. Tasavvur qilyapsizlarmi? Bizni taklif qilgan masihiylar qanchalik donolik bilan yo'l tutishgan. Bu tinchlik o'rnatish maqsadida, tinchlik o'rnatish yo'lida. Biz munosabat qurish maqsadida eshiklar taqillatishimiz kerak. Buning uchun ular ochilishi uchun ibodat qilishimiz kerak. 12-chi oyat ibodat haqida yozilgan. Chunki Xudovandning ko'zi soliqlardadir. Soliqlar g'oniga u quloq solar, batkirdorlardan esa yuz o'girar. Bizning harakatimiz ibodatning hosilidir. Biz o'zimiz hech narsa qila olmaymiz. Biz albatta ibodat bilan, muqaddas ruhning kuchi bilan oldinga borishimiz kerak. Solih bo'lishimiz kerak. Bizning hayotimiz Isoning so'zlariga mos bo'lishi kerak. Bu nima degani? Isoning so'zlariga mos bo'lish. Iso Masih tog'da vas aytganida baxtli bo'lishning qonun qoidalarini aytgan. Butun musulmonlar 10 ta qonun qoida bilan, Isoning qonuni bilan rozi. Lekin Iso Masihning qonun qoidasi bilan ular hayratga tushadi. Isoning qonuni dushmanlaringni sevinglar, vijdonlaring pok bo'lsin, fidoiy bo'linglar, kambag'allarga yordam beringlar, tinchlik o'rnatinglar. Iso Masih so'zlarini o'qiysan va bu yangi qonun qoidalari, bu yangi shohlikning etikasi. Iso Masihning so'zlariga mos masihiy bo'linglar. Ma'ruzalar yoqdimi? Eshitgan narsalardan ruhlandingizmi? Bizning loyihamiz ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Nima uchun ibodat qilish va qanday ehson qilishni 3wtvseminariya.com saytidan topasiz. Verse 13. Davom etamiz 13-chi oyat. Yaxshilik qilinglar. Most Muslims never read the Bible like we said. Agar yaxshilik qilishga bel bog'lasangiz, but they do read. Sizlarga kim azob berar ekan? Musulmonlarning ko'p qismi Injilni o'qishmaydi, lekin sizning hayotingizda hamisha kuzatishadi. Sizning hayotingizda ko'rinadigan Injilni o'qishadi ular. Shuning uchun yaxshilik qilinglar. 14-chi oyat, hattoki haqiqat yo'lida azob-uqubat cheksangiz, baxtiyor bo'lasizlar. Duh bo'psa quruvchilardan qo'rqmanglar, dovdiramanglar. Ahmad. Ha, o'sha Ahmad. Men bilan birgalikda yodnoma yozgan Ahmad. O'shani aytishicha, uning hayoti davomida bir sudda guvoh bo'lishga to'g'ri kelgan va qozi unga aytgan, Qur'oni Karimga qo'l qo'yib qasam ich degan. Va u aytgan, men masihiyman va Qur'onga qo'limni qo'yib qasam ichmayman degan. Va bundan butun sud zalida o'tirgan odamlar harakatga kelib ketgan. Qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Donolik bilan guvohlik beringlar. Kaptar kabi sodda, ulon kabi ziyrak bo'linglar, deydi Iso Masih. 15-chi oyat. Uning hayotimdagi shior. Rabbingiz Masihga yuraklaringizdan muqaddas joy beringlar. Dilingizdagi umid haqida sizdan har bir so'ragan kishiga javob berishga doim tayyor bo'linglar. Kamtarlik bilan javob berishga doim tayyor bo'linglar. Men o'ylaymanki, bizning mana shu seminarimiz davomida siz musulmonlarga qanday qilib javob berishni bilib bo'linglar. Bilasizlarmi, bizning musulmon do'stlarimiz chuqur savollar berishni juda ham boplashadi va shuning uchun sizlar ham to'g'ri javob berishga tayyor bo'linglar. Hurmat bilan, katta bir kamtarlik bilan, ehtirom va muloyimlik bilan qilinglar. Yuqorida meni Buyuk Britaniyaga taklif qilganida, biz 3 soatlik suhbatimizdan keyin, masjiddagi marafondan keyin men Iso Masih haqida sodda va tushunarli qilib gapirganimdan keyin, keyingi kuni menga, musulmonlar bilasizlarmi nima degan? Biz sizni quloq soldik, chunki siz bizlarni sevasiz. Hurmat bilan, muloyimlik bilan, ehtirom bilan munosabatda bo'lasiz. Agar siz bizni hurmat qilmaganingizda edi, siz va bizning oramizda
devor bo'lgan bo'lar edi dedi. Masihga yuraklaringizdan joy beringlar va hamisha sizlarga so'raganlar va javob berishga tayyor bo'linglar. 16 oyatdan 21 oyatgacha xursand bo'linglar. Xursand bo'linglar. Va musulmonlar buni ko'rganda gohida aytadi. Sizlarning ibodatlaring, sizlarning yig'ilishlaring xuddi bayramga o'xshaydi dedi. Haqiqatdan bayram. Biz Xudoning oldiga kelganda bayram qilamiz, qo'shiq aytamiz. Va mana shu bizning xursandchiligimiz musulmonlarni o'ziga jalb qiladi. Bilasizlarmi, men Eronda Mahdi konferensiyasida bo'lganimda, kun davomida biz juda ham ko'p vaz eshitdik. 4000 ta odam yig'ilgan edi. Lekin bironta ham hamdusono men u yerda eshitmadim. Undan keyin men Irondagi Masihiylar jamoatiga bordim. U yerda shunaqangi chiroyli qo'shiq aytardi-ku. Xuddi mana shu jamoatning tomi osmonga uchib ketayotgandek edi. Jamoat cho'poni Iso Masihning inoyati haqida aytayotgan edi. Iso Masih orqali biz ega bo'ladigan tinchlik va kechirim haqida. Iso Masih bizni og'ir yuklardan ozod qiladi. Cho'pon ularni taklif qildi va ular ko'z yoshlari bilan tavba qilib, Iso Masihni yuraklariga jon qildi. Biz birgalikda hamdusono aytdik. I remember when my mother died. Onamning vafot etgani hozirgacha ko'z o'ngimda. Meni onam Sharqiy Afrikada aviahalokatda onamdan o'tgan. Men bu haqda Somaliyada ko'p marta aytganman. Bilasizlarmi, men onam bilan qachonlardir men uchrashaman. Nima deyapsiz? Ha, men qachonlardir onam bilan osmonda uchrashaman. Uni men ko'raman dedim. Ular aytadi, qayerdan bilasiz u jannatda bo'lishini? Chunki u Iso Masihga ishongan, men ham Iso Masihga ishonaman va biz jannatda uchrashamiz. Kecha men otam bilan gaplashdim. Qanday, seni otang Tanzaniyada, sen Somaliyadasan-ku? Yo'q, men osmondagi otamni haqida aytibman. U meni juda ham qattiq sevadi va men u bilan gaplashaman. Ha, sen u bilan hattoki gaplashasanmi? Ha, men gaplashaman. Xursand bo'linglar najotlaringiz uchun va hech qachon shubha qilmanglar. Chunki Iso Masihga har qanday kuch qudrat berilgan. 22 oyatda bu haqda yozilgan. Masih esa osmonga chiqib Xudoning o'ng tomonida o'tirib farishtalar va koinotdagi barcha kuch qudratlar ustidan hokimiyat o'rnatdi. Azizlar, sinovlar kam bo'lmaydi. Lekin hammasi ustidan Iso Masih g'olib kelgan.